Assalamu alaikum qadrli teleminat tomoshabinlar. Mana bugun sizlar uchun juda ham ko'p dolzarb bo'lgan, haddan tashqari ko'p savollar berilayotgan bir mavzuni yoritamiz. Qish vaqtida yoki bo'lmasa noan'anaviy davrda piyozli o'simliklarni ekish. Bu albatta gullar haqida gap ketyapti. Mana oldimda turgan o'simlik shafran. Boshqacha qilib aytganda zafaron. Hozir juda ham bu o'simlik haqida juda ham ko'p gap ketyapti, lekin bu o'simlik mana bu holatga kelib qolgan. Bu qiynalgan, boshqacha qilib aytganda. Ya'ni saqlash qoidalariga rioya qilinmagan. Mana shu o'simlikni ko'pchilik o'ylaydi, bo'ldi, endi hayoti tugadi. Bundan endi foydalanib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Aslida bu o'simlik hayotini davom ettiryapti, faqat ozgina mehr bersak, bu eski holiga qaytadi. Albatta bu buyul gullamasligi mumkin yoki kech gullashi mumkin, lekin o'lib qolmaydi. Kerak bo'lsa, yana ham ko'payadi. Mana yana ikkita shu o'simlikni nima desam bo'ladi, juftta deylik. Mana bu o'simlik, mana shu o'simlik, ikkalovi o'zi bitta o'simlik. Faqat bunisi noqulay sharoitlarda saqlangan, ya'ni issiqda saqlangan, issiq vaqtda quyoshda turgan, mana o'zidan bor energiyani sarflab, mana ko'karib qolgan. Bunisi mana endi ko'karish oldida turibdi. Bu o'simliklar o'zi avgust oylarida kovlab olingan yerda. Buni agar kovlab olinmasa, joyida turib yana ko'payish imkoniyatlari katta bo'lardi. Agar biz yirik maydonlarga bu o'simlikni ekadigan bo'lsak, albatta buni sifat darajasiga va ekish davriga jiddiy e'tibor berishimiz kerak. Buning sababi u yerdan olinadigan hosil yuqori bo'lishi kerak. Hosil yuqori bo'lishi uchun hamma agrotexnika qoidalari o'ziga rioya qilingan holda o'z vaqtida bu o'simlikka ishlov berilishi kerak. Endi hozir buni ko'rsatishdan maqsadimiz nima? Maqsadimiz masalan xo'p, bozorda qolib ketdi yoki bo'lmasa ekishga ulgurmadingiz. Lekin hali ham imkoniyatlar juda ham katta. Mana bu o'simlik olinadi. Buni kecha 24 soatga hisoblab suvga solib qo'yganmiz. Mana hozir suvdan olyapman. Mana suvi oqib ham turibdi mana. Buni suvga solishimizning sababi o'simlik o'zida bo'lgan barcha suyuqlikni, suvni chiqarib yuborgan. Mana farzandlariga bergan, o'zidan imkoniyati boricha foydalangan, lekin bugungi kunga kelib ildiz chiqarish uchun bunda suv yo'q, imkoniyat yo'q. Mana shu imkoniyatni biz bunga berishimiz kerak. E'tibor bilan qaraladigan bo'lsa, mana ildiz chiqarishga shay bo'lib turibdi mana, lekin ichida suv yo'qligi sababli bu ildiz ota olmayapti. Buning uchun biz mana suvga soldik, mana buni yetildi. Mana hozirdan hammasini ekishni chiroyli qilib ko'rsatib beraman. O'simlik mana bu holatda bo'ladigan bo'lsa, buni ekishda ozgina murakkablik bor. Buni ekkanimizda yotqizib ekish imkoniyatimiz bor yoki tik ekishimiz mumkin. Biz iloji boricha uni yotqizib ekishga harakat qilamiz. Mana shunda yuqori qismi tikka bo'lib chiqadi. Mana shu holatda ekamiz. Hatta ekamiz. O'simligini qaysi tomonga qarab agar egilgan bo'lsa, o'sha tomonga tekis qilsak, imkoniyat darajasida tezroq chiqadi u. Mana shu prinsipdan foydalaniladi mana. Mana endi yaxshi saqlanganlarini o'sha hisoblangan 6-7 sm chuqurlikka oddiy usulda mana shunda tashlab chiqamiz. Albatta katta maydonda bo'lsa buni tez ekib ketiladi. Bu qoidalarga unchalik rioya qilinmaydi, chunki ko'p narsani ekish ancha vaqtni olib qo'yadi. Menimcha ekish tartibini tushuntira oldim. Xayr, salomat bo'linglar.